O'zbekistondan chiqib ketishimga sabab bo'layotgan narsalar. Kelganimdan keyin 5 tomdan iborat 76 betli ayblov xulosasini ko'rganimdan keyin hayratda tushdim. yil Turkiya Respublikasiga chiqib ketgandim. O'zbekistondan chiqib ketgandim. 2015 yil Turkiya Respublikasiga borib, mana shu yilning iyulda O'zbekistonga qaytib kelganman. Yo, biza borsak mana 1-2 oy qamab shunaqa bo'lmaydimi men borsam? Yo'q, bo'lmaydi. Ochiqlar holida yana ular turadigan birinchi o'rinbosar bilan gaplashganman. Ochiqlar qoldirib beraman, garantiya beraman. Ha, shu mana 1 yildan beri sarson sargardon bo'lganlaringiz yetadi, kelinglar mana. Oilalaringiz bo'lsa kerak. Hamma kelyapti qaytib. Ikkita statya bordi menga, 159 statyasi bilan 242 qo'yilgan edi. Lekin sudga borgandan keyin sudga javob borishdi shu narsani. Keyinchalik yana 5 ta statya qo'yib 7 ta statya bilan qamash yuborishlariga bir bahya qoldi. Bu narsalar hammasi o'ylab topilgan, ya'ni guvohlardan bosim ostida, jismoniy bosim, ruhiy bosim ostida ko'pchiliklardan shu narsalar menga qarshi ko'rsatmalar yozdirib olingan. Bu yozdirib olingan kishilardan o'zim ham gap suhbatlashdim, ular haqiqatdan ham bizga, menga bosim qilindi, urildik, biz 1.5 oy eng kamiga oyog'imiz taka urildi. Keyin bizni qulog'imizni yumshoqlariga tok ildirib qo'yib, shu tokda zarbidan tishlarimiz tarillab, boshlarimiz og'rib qoldi. Shu narsalardan biz yozib berganmiz senga qarshi, lekin hozir seni oqlab yozib beramiz deb 8 kishi yozib bergan menga shu narsani. Yana bir 3-4 ta kishi qolgan qo'shnilarimiz, ular yozib berishdan qo'rqdi. Ular ham aytdi, bizda shunaqa qo'rqitib yozdirib olgan, lekin hali ham qo'rqamiz seni yaxshilab yozib berishga dedi. Hattoki meni Andijon voqealariga ham bog'lashibdi. 2015 yil 13-mayda bo'lgan ekan. Mana shunga ham Andijon voqealariga ham bog'lagan. Biror bir O'zbekistonda bo'lgan portlashlar, birontasi qolmay hammasiga meni familiyamni bog'lab chiqishibdi. Ya'ni hammasida ishtirok etgan. Qanday qilib men oqlanishim mumkin endi? Qanday qilib suddan sog'-salomat chiqishim mumkin? Bu nimadan dalolat? Bu narsa prezidentni chetga chiqib ketganlarni qaytib vatanga qaytarish programmasiga qarshi sabotaj deb bilaman. Prezident apparatidagilar bu narsaga, ya'ni Navoiy viloyatida bo'layotgan ishlarga ahamiyat beradi deb o'ylayman. Bundan oldin kelganlarga ham Navoiyda unaqa o'zgarish bo'lgan deb o'ylamayman. Navoiyda hali ham o'sha oldingi tuzum, 10 yil oldin ko'rgan odamlarim hali ham o'sha joyda ishlab turibdi. Biron yoqqa ketgani yo'q. O'shanda eski uslub bilan ishlab turgan odamlar. Mana shu prezidentga murojaat qilmoqchiman. O'zbekiston respublikasidagi o'rtasidagi katta bir viloyat bo'lgan Navoiy viloyatiga e'tibor qaratilsa. U yerda ham tartib o'rnatilsa. Adolat ustun bo'lsa. Va bizga o'xshagan odamlar kelgandan keyin oqlanilsa.